inson bor dunyoga arzir. Tog'dek bardosh, osmondek sabr. Hozir emas, hoziroq, hozir. Onangizga qo'ng'iroq qiling. Yugurtirsin zamona zayli. Yuribsiz-ku ulzo tufayli. Boyagina ko'rgansiz, mayli. Onangizga qo'ng'iroq qiling. Jon tomirin uzgan sizni deb. Uyqularin buzgan sizni deb. Umri o'tar o'g'il qizni deb. Onangizga qo'ng'iroq qiling. Ishlaringiz yursa yurmasa. Vaqt yugurib kutib turmasa. Bora olmaysiz juda bo'lmasa. Onangizga qo'ng'iroq qiling. Qo'lingizga qaramaydi u. Mol dunyoni so'ramaydi u. Sog'inchingiz eng buyuk qayg'u. Onangizga qo'ng'iroq qiling. Necha do'stni yo'qlaysiz har kun. Bola chaqa bag'ringiz butun. Mayli loqal iltifot uchun. Onangizga qo'ng'iroq qiling. Ko'ngli yarim, bor umidisiz. Sizsiz butun dunyoda yolg'iz. Ich-ichidan yig'laydi unsiz. Onangizga qo'ng'iroq qiling.